Assalomu alaykum barchaga. Bugun studiyamiz mikrofonlari qarshisida hammaga mashhur bo'lib tanilib kelayotgan Sarnoz opa Xayrullayeva, ya'ni xalq tabibasi. Assalomu alaykum Sarnoz opa. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Salomatmisiz? Allohga shukr. Qalay, sizga lokatsiyamiz ma'qulmi, qulaymi? Albatta. Bugun tog'ga kelganimni Sizga qayerdan bilasiz? yengil emas menimcha bu lokatsiya, chunki bunaqa tog' bag'rlarida juda ko'p giyohlar terib yurasiz. Bugun ham shu giyoh kelgandek poylab kelgansizmi bilmadim. Ha, bu kunni uzoq kutdik. Sizni vaqtingiz bo'lmadi, juda ko'p chaqirdik. Juda chiroyli suhbat bo'ladi. Sharsharani yonida, suvlarning ovozida, tog'da tagida. Kuzatib turinglar, bugun juda ham qiziqarli savollarga xalq tabibasidan javob olamiz. Sarnoz opa, unda savollarimizni boshlaymiz. Birma-birlikda. Birinchi o'rinda tabib qiz o'zi kim? Tabib qiz oddiy inson. Tabib qiz. Oddiy inson, o'zbek qizi, tabib. Tabib qiz o'zi qayerlik, yoshi nechada, oilalimi? Albatta oilaliman. Ayol kishidan hech qachon yoshini so'ramaslik kerak. Ayol kishi qardan 18 yoshda. Asli Qashqadaryodanman. Xo'jayinim Qashqadaryodan. Shu turmushga chiqqanimizdan keyin xo'jayinim shu tadbirkor biznesmenlar ishlari bo'yicha shu Toshkentga ko'chib kelganmiz. Hozirda shu Toshkent shahariga istiqomat qilamiz. Ayrimlar shu Instagramdan juda ko'pchilik yozadi. Yozib ovora bo'lmanglar. Men oilaliman, chiroyli shirinda shakar farzandlarning onasiman. Alhamdulillah, Allohga shukr. Shu xo'jayinimni, oilamni qo'llab-quvvatlashi, poddeshkasi bilan, yordamlari bilan mana hozir shu darajaga erishib yuribman. Juda ko'p ishlarni ustida ishlayapmiz. Katta yangiliklar qilish arafasidamiz. Xudo xohlasa. Xudo xohlasa, bu ishda meni orqamda turgan birinchi poddeshkachim, davay deb turgan inson, matrasga turgan inson albatta oilam va xo'jayinim bo'ladilar. Ba'zida klientlar xafa bo'lishadi, yozmaysiz, qaramaysiz, kechasi 1da ham 2da ham yozishadi. Meni ham shaxsiy hayotim bor, oilam bor, farzandlarim bor. Bir uyda bekasiman, kelinman. Ishdan tashqari meni ham o'zimni tashvishlarim, hayotim bor. Tushunarli. Buni bilib oldik. Keyingi savolga o'tamiz. Qanday qilib tabib qiz bo'lib qoldi? Tabobatda yoshligimdan beri xabarim bor. Bu tabobat sohasi, tabiblik men uchun yangilik emas. Momalarimdan o'tgan desam bo'ladi, qonimda bor. Bizga avloddan avlodga meros bo'lib kelayotgan soha. Va kimgadir yuqadi. Bizda shunaqa narsa bor, kimgadir yuqadi, kimgadir buyuriladi, shu inson davom ettiradi. Albatta bu menga yuqqan ekan. Men o'z yoshligimdan umuman vrach bo'lganlar-yu, lekin tabobat sohasidan ketganlar. İnsanlarni davolaganlar. Yoshligimdan shu giyohlarni ko'rib, tog'larda, giyohlarning bag'rida, tabiiylikda, masalan, umuman bizga yoshligimizdan dorilar, hech qanaqa ximikatlar ichirmaganlar. Bizda oilada har doim tabiiy giyohlardan, tabiiy narsalardan foydalanilgan. Shu tabiiylikni ko'rib katta bo'lganman. Men ham shu momamni ko'rib havas qilib, insonlarni davolaganini, ulardan rahmatlar olganini, ba'zida mukofotlar olganini ko'rib havas qilganman. O'sha payti boshqacha tuyg'u. Men hozir shu tuyg'uni his qilaman. Mana kimdir mendan davo topib, rahmat aytganda ko'zimda yosh keladi. Kimdir tuzalsa, ulardan ham men boshqacha bo'lib ketaman, xursand bo'laman. Doktorlikka qiziqqanman, meditsinaga qiziqqanman, o'qiganman, shu doktor bo'laman deganman. Qarasam, o'zimni boshimda ham ko'p narsalar tushdi. Farzandlarim kasal bo'ldi. Endi hamma 5 qo'l barobar emas. Masalan, har bir sohada endi ishini ustamasi shunchaki mansab uchun yo qanaqadir mavqe, foyda uchun ishlab yurganlar ham ko'p. O'g'lim kasal bo'lganda juda ko'p doktorlarga bordim. Hammasidan har xil gap eshitganman. Firman dorilarni yozganlari bo'lgan, noto'g'ri tashxis qo'yganlari bo'lgan. Oddiy shamollash bilan olib borganman bolamni. 20 yilki doktorlar o'pka sili deb bizani tuberkuloz bolnitsaga jo'natgan. Keyin men yuragim urmagan bo'lish mumkin emas. Qanday bola bir haftada o'pkasiga o'tib ketib, o'pka sili bo'lib qoladi deb yana qayta doktorlarga borganman. Ish qilib yaxshi doktorlar ham bor. U tashxis noto'g'ri bo'lib chiqqan. U hech agar qarang, o'sha gapga kirib biza o'pka sili bolnitsasiga borsa, u yuqumli kasallik-ku. Aniq kasal yuqtirib chiqardik-da. Bo'lmagan kasal ham bo'lib chiqishi mumkin. Bo'lmagan kasal bo'lishi aniq edi. Shunaqa qilib bunday holatlar juda ko'p bo'lgan. Masalan, yaqinlarimda shunda yo'q, men meditsina yo'lidan ketmayman. Undan ko'ra o'zi masalan insonlarni davolab yurganmanda men
tabiblikni olib chiqishda uyat bilganman boshida. Yoshirinchi qolaversin. Shu momamni klientlaridan qolgan, bizlarni mana eshitganlar, bilganlar, taniganlarga davolab yordam ko'rsatib yurganman. Lekin uni Instagramga olib chiqa olim kelmagan. U narsa keyin xo'jayinimning shu poddeshkalari bilan, davaylar bilan 3 oycha bo'ldi Instagramga olib chiqib, ommaga olib chiqib, men xohladim, xalq bilsin. Tabobat, tabiiylik umuman yo'qolib boryapti. To'g'ri. Bilsangiz agar hamma narsa ximikat, hamma narsa sun'iy, hamma dori darmonga berilib ketgan, organizm doriga o'rganib qolgan. Juda ko'p. Shuning uchun men tabiiylik tarafdoriman va xalqqa bildirish xohladim. Tabiiylik bilan juda ko'p kasalliklarni davolasa bo'ladi. Tabiiylik bilan inson sog'lom yashasa bo'ladi-da. Har bir oilaga shu narsani olib kirishni xohladim va bir kun qaror qildim. Uyatda hamma narsani yengib qo'yib, birinchi videoni olganmiz. Allohga shukr, ko'p insonlarga foydamiz teyapti. Bundan keyin ham juda ko'p yangiliklar ustida ishlayapmiz. Maqsadlarim katta. Tabobatni mana Xitoyda rivojlangan, juda ko'p davlatlarda rivojlangan, bizda ham shu tabobatni rivojlantirishni xohlayman men. Demak, uyingizda farzandlaringiz yoki xo'jayiningiz, qaynona, qaynotangiz kasal bo'lsa, albatta birinchi o'rinda tabiiy o'zingizning giyohlaringiz bilan. Tabiiy, albatta, men o'zi qaynotam 35 yilki tabiblar. Giyohlar bilan shug'ullanadilar. Siz qaynotangiz tabiblar? Men o'zim ham shu tabiblar oilasiga kelin bo'lganman. Qaynotam shu sohadalar. Shuning uchun bizning uyda faqat tabiiylikdan, giyohlardan foydalanib kelamiz. Keyingi savol. Tabib qiz, tabib bo'lmaganda kim bo'lar edi? Tabib bo'lmaganda doktor bo'lardi. Demak, shifokor o'zingizda qiz meditsinaga. Momam shifokor bo'lganlar, ham tabiba bo'lganlar. Undan ham bo'lgan, men ularni ko'rib, insonlarni davolashni xohlab, o'sha orzu qilib, hamma yoshligimdagi o'yinchoqlarim ham meditsinskiy bo'lgan. Keyin boyagi buvimni hamma narsasini pashalarga qilib, olib, o'ynab yurardim. Qo'g'irchoqlarimga, igrushkalarimga ukollar qilib, suvlarni tortib, ukollar qilib, shunaqa. Shu narsani orzu qilganman. Agar tabiblikdan ketmaganimda shifokor bo'lardim. Hozir endi ikkala orzuyim ham amalga oshdi. Shifokorlikdan ham bor. Tabibaman, tabibalikdan ketdim. Xalq tabibasi. Xalq tabibasi. Xo'sh, keyingi savolimiz. Tabib qiz nimaga hozirgi kunda kundan kunga kasallar ko'payib ketyapti? Buni sabablari? Bunga sabab birinchidan sog'lom turmush tarziga amal qilmasligimizdan, sog'lom ovqatlanmasligimizdan, vaqtida uxlamaymiz. Bizda stress ko'payib ketgan. Hamma narsada yeydigan mevalarimizni ham, sabzavotlarimizni ham, go'shtimizda ham hamma narsada gormon ko'payib ketdi. Shuning uchun ham bizda ortiqcha vez, har xil kasalliklar, kam harakatli, qon aylanishi yaxshi bo'lmaydi, qonimiz quyuqlashib ketgan sari kasal bo'lamiz. Shuning uchun birinchi o'rinda ximikatni kamroq iste'mol qilishga, tabiiy narsalardan foydalanishga harakat qilishimiz kerak. Ovqatlanish ratsionimizni to'g'rilashimiz kerak. Masalan, bizani o'zbekchilikda parhez dieta qilish to'g'ri kelmaydi. Biz o'zbekmiz, yeb o'rganganmiz, bundan keyin dadil yeymiz. Lekin o'sha to'g'ri mahsulot, foydali mahsulot tanlab olishimiz kerak. Masalan, eskida momalarimiz qora unlardan, kepa unlardan, arpa unlardan non qilib yeyishgan. Payg'ambarimiz ham shu arpa undan non yeganlar. Shu oq nonlarimizni bizani shu kasal qilayotgan gluteni ko'p oq nonlarimizni qora nonga almashtirishimiz kerak. Xamir mahsulotlarimizni ham qora unli, kepa undan bo'lgan xamir mahsulotlarga almashtirishimiz kerak. Shakarni kunlik ratsionimizdan chiqarib tashlashimiz kerak. Masalan, fast foodlarni yeyishimiz kerak. Bir oyda bir, 15 kunda bir. Me'yorda bo'lish kerak hamma narsa. Hamma narsani me'yorda joy-joyiga qo'ysak, biz sog'lom bo'lamiz. Uyquni hozir yosh bolalar ham, kattalar ham 11, 12, 1, 2 da uxlaydi. Yo'q, 9 dan keyin 3 gacha. Nima uchun masalan bomdod 3 ta, 4 ta qo'yilgan? O'sha narsani hisob olingan. 9 dan 3 gacha bo'lgan uyqu eng sifatli, eng foydali uyqu. Tushunarli. Gormonlarimiz har joyda bo'ladi. Stress, doimiy stressda yuramiz. Hamma narsa siqilaverib, o'zbekmiz. Biz ongimiz, masalan, men sog'lomman, men kasal bo'lmayman, yaxshi narsalar. Qadimda bir rivoyat borda, bir podshohning o'g'li bo'lgan. Shahzoda
uni kasalini hech kim bilmagan, yotib qolgan, hech qayerga qimillamagan. Juda ko'plab tabiblar olib kelishgan, davololmagan. Keyin podsho aytgan, bitta tabibni olib kelishgan, oxirida topib, agar davololmasang bolam tuzalmasa, hammani qatl qilaman degan. U tabib naychalib har kun Shahzodaning tepasiga o'tirib naychali urgan. Oradan 3-4 kun o'tib Shahzodaning barmoqlari qimillashni boshlagan, yana u chalishda davom etavergan. Shu tariqa Shahzoda oyoqqa turgan. Shuni bundan kelib chiqadiki, u musiqa bilan o'sha Shahzodani davolagan. Bizlarga masalan musiqa, toza havo, yaxshi musiqa eshitishimiz ham bizlarga davo. Toza havoga chiqishimiz ham oddiy bir tabiat. tabiat, sharsharama, tog'larga qarash birinchi o'rinda bizani miyamiz dam oladi. Psixologически sog'lom bo'lsa, keyin biz sog'lom bo'lamiz. Ha, albatta to'g'ri aytasiz. Oddiy bir kursida, oddiy narsani aytaman, qimillaydigan, aylanadigan kursida 10 minut o'tirsangiz ham siz stressni yengasiz, asabiylik kamayadi. To'g'ri. Ha, kayfiyatingiz ko'tariladi. Xo'sh, tabib qiz, hozir sizga yana bir savolimiz bor. Mavzudan chetga chiqqan holda kimsasiz orolga tushib qoldingiz va o'zingiz bilan faqat bitta giyohni olib qolishingiz kerak. Shunda qaysi giyohni o'zingiz bilan olib qolgan bo'lardingiz? Bitta giyoh. Bittagina. Hech kim yo'q u yoqda, bir o'zingiz qolasiz. Men o'zim bilan bitta giyoh. Advanchik olib qolgan Advanchik? Ya'ni momaqaymoq. Uni xususiyatlari? Momaqaymoq xususiyatlari rosa ko'p. O't uchun ham, jigar uchun ham. Umuman sizni demak u qutqarib qola oladi. Ha, umuman qutqarib qola oladi. Ha, tushunarli. Keyingi savolimiz, tabib qiz, qaysi kasalliklar uchun hozirgi kunda damlamalaringiz mavjud, sizda bor? Hozirgi kunda 20 dan ortiq kasallikka damlamalar ishlab chiqqanman. Hozirgi kunda immuniy sahr kasalligini ustida ishlab uni chiqardim. Saraton kasalligi ustida ishlayapman. Migren bilan saraton kasalligini davolash ustida ishlayapman. O'zim tayyor retseptim. Xudo xohlasa ham bu borada biroz ishlamaysiz. Komanda bor, professor, doktor. Ha, menda ustozlarim bor, professor, doktorlar bor. O'zimda ham o'sha o'zim bilan birga ishlaydigan doktorlar bor. Hamma bilan maslahatlashgan holatda katta o'sha momamning shogirdlari, tabiblar bor. Ular bilan ham maslahatlashib, ularning fikrlarini olib birga o'tirib, ustoz tabiblarim ham bor. Birgalikda yaratamiz. Giyohlarni o'rganib chiqamiz oddiyda, chunki har bitta giyohning foydasi bo'lgan kabi zarari ham bor, zaharli moddalari ham bor. Shuning uchun giyohlarni bilish, tarkibini o'rganib chiqish juda muhim. Bu borada bizda biologik, ximik o'sha yordam beradigan olimlarimiz, doktorlarimiz ham bor. Ulardan albatta maslahat olib, ularning fikrlarini olib birga o'tirib yaratamiz. Xo'sh, keyingi savolimiz, tabib qizni giyohlaridan, tabib qizdan shifo topganlar, davo topganlar bormi o'zi? Meni giyohlarimdan shifo topganlar juda ko'p. 99% desam ham bo'ladi. Masalan, men aytgan qilib, giyohlarni vaqtida iste'mol qilib, tavsiyalarimga amal qilgan har bir inson shifo topibdi. Alhamdulillah, Allohga shukr. Avvalambor Alloh shifo berguvchi, meni sababchi qilsin, ilohim, yuzimni yorug' qilsin. Hozirgacha 99% odam shifo topyapti. Juda ko'p negativ yozadi, asosan doktorlar. Masalan, ularni tilini men tushunmasligim mumkin. Masalan, men meditsinada xabarim bo'lgan, lekin tabobat, masalan, ular dorilarda qanchadir miqdorda qo'shilgan bo'ladi. Masalan, giyohlarni ekstraktlari qanchadir miqdorda qo'shilgan bo'ladi. Lekin bu giyohning o'zi, biza ham 18 xil, 20 xil giyohni aralashtirguncha hamma narsani tarkibini shunchalik darajada boyitib tayyorlaymizki, ta'sir qiladi. Qurigan buyrakni tiklab yura olmaysan deb juda ko'p negativ yozishadi. Buni ko'rdim. Ha, ba'zida o'ylab xafa bo'laman, ya'ni menda natija bor-ku, ularning fikri qiziqmas. Insonlar tuzalsin bo'ldi deyman. Negativ bilan siz ishingiz yo'q? Yo'q, men negativlar bilan umuman ishim yo'q. Men daraja oldin davom etaman. Xudo xohlasa aytganman,
buni klientlarimda 30% o'zgarish bor. O'zi nolga tushganlari ham 30% buyragi tiklanib, o'lgan hujayralar tiklanadi. Inson organizmi hujayralar ma'lum vaqtgacha yashab, yana tirik hujayralar shakllanaveradi. Shuni hisobiga buyrak ham qurigan buyraklar ham tiklanadi. Men shu tibbiyot davosi yo'q degan kasalliklarni tabobat davolab bera olishga ishonaman va davolab kelyapti ham. Men buni yoshligimdan ko'rib katta bo'lganman. O't toshini ham tushirganini, qurigan buyrakni ham tiklaganini, o'sha Hindistonlardan operatsiyadan qaytarganlarni mo'mam davolagani, o'zimda ham 4-5 yildan beri tajribamda Allohga ming qatla shukr, ancha inson hurmatidaman, e'zozdaman. Borsam, kelishsa haligacha yo'qlashadi, davo topganlar, tuzalganlar juda ko'p. Yaqinda bir surxondaryolik doda ham shunchalik endi xursandchiliklar ichlariga sig'may nima qilganlar, o'z buyraklari qurigan, qaytarishgan, 30% ga tiklanibdi. Shu xursandliklardan sizga medal berish kerak, siz O'zbekistonni tangimisiz deb ta'rif berdilar. Ha, zo'r. Unaqa menda otsivlar rosa ko'p, faqat ko'plari xijolat bo'lishadi. Kameraga chiqishmaydi, to'g'ri. Videoga chiqishga, juda ko'plar viloyatdan, mana ular bilan borib, jivoy otsiv olishga, gaplashishga uncha vaqtim bo'lmaydi. Xudo xolasa hammasini jarayon analizlari bilan qo'yib boramiz, o'zlarini chaqiramiz. Kuzatib turishda, Xudo xohlasa, shu qurigan buyrakni tiklash bo'yicha birinchi bo'lib o'zim alohida video qilib hammaga negativchilar uchun deb yorib chiqaman deydiga shov-shuvlarga sabab bo'lib. Xudo xolasa tuzatib tashlang, hammani tuzatib tashlaysiz. Mukofot olaman Xudo xolasa. Davo topganlarni aytib o'tdingiz. Keyingisi davo topmaganlarchi? Davo topmaganlarga qanaqa fikr bildirasiz? Davo topmaganlar, masalan, lichiniyamiz kamida 1 oy, 3 oy, 6 oygacha deyilgan, uzoq yillar davomida orttirilgan kasallikni bir hafta 10 kunda davolab bo'lmaydi. Bunga sabr va vaqt kerak. Ikkinchidan ko'p bilasiz, soxta akkauntlarim, soxta mahsulotlarim rosa ko'payib ketdi. Ko'pini birikka qildik. Yana ko'pini hozir berganmiz. Ularga chora ko'riladi albatta. Jim yurishibdi deyishmasin. Insof bersin. Ha, insof bersin. Soxta mahsulotlarni olib qo'yib bizga murojaat qilishyapti. Tasavvur qiling. Endi giyoh degan bu faqat oddiy o't degani emas, to'g'ri, tog'dan teriladigani bor, chetdan, Rossiyadan, Hindistondan, Xitoydan keladigan giyohlar bor. Unaqa endi 199 mingga 3 ta 4 ta giyoh, bu umuman nerealniy narsa. Uni tarkibini o'zi aytib turibdi. O'sha shunaqa giyohlarni olib, foyda ko'rmay negativ yozishadi. Ko'p raqobatdoshlarimiz negativchilar. Fake akkauntlardan. Ha, fake akkauntlardan yozishadi. Raqobatdoshlar ko'ra olmaganlar deydiki, ular negativchilar, o'zi ular kasal. Birovni o'tirib olib, ular o'zini o'zi kasal qilyapti, ularning ongi kasal. Mayli, nima deymiz, insof bersin. Insof bersin, ularga e'tibor bermaymiz. Muhimi siz bundan tushkunlikka tushmang. Yo'q, mevali daraxtga hamma tosh otgan, demak menda natija bor. E'tibor berishyapti, negativ ham bor. Xudo xohlasa. Demak, o'sish bor deydi-ku. Ha, o'sish bor-da, to'g'ri. Ular negativchilar yaxshilab suvlarni ichib tayyorlab olishsin, ular yuragi kundan-kun endi yonishni boshlaydi. Chunki menda yangiliklar, natijalar, bu yog'i dalishi muvaffaqiyat, men bunga ishonaman. Xudo xohlasa. Va keyingi savolimiz, nimaga bir giyoh hammaga har xil ta'sir qiladi? Inson organizmi har xil, mijoz degan narsa bor. Har bitta odamning mijozi, masalan, issiq, quruq, ho'l, sovuq, shunaqa mijozlar bor. O'zi mijoz ilmini bilmagan tabib emas, doktor emas-da. Har bitta tabib, doktor mijoz ilmini o'rganib chiqish kerak. Birinchidan, ikkinchidan har bitta inson ham o'zining mijozini bilish kerak. Masalan, inson organizmi shunaqa, hammada har xil kechadi. Shuning uchun men har bitta klientga so'rab, organizmidan, mijozidan kelib chiqib, o'sha mutaxassislarim ham shunga qarab mahsulot tavsiya qilamiz. Har bitta insonga o'zim giyohlarni yig'ib, o'zim ularga lecheniya qilib beraman. Ha, tushunarli. Menda hammasi doktorlar ishlaydi, meditsinani tugatgan mutaxassislar ishlaydi. Ha, birgalikda, ular ham masalan onlayn sotuv qilganda ham, viloyatda klientlar bilan gaplashganda ham analiz qog'ozlarini olib, ular bilan o'tida gaplashib tushuntirishadi. Menda oddiy xodim emas,
mukammal shu o'zi ishini ustasi, har bitta sohani mutaxassisi, meditsina xodimlari ishlaydi. Tushunarli. Xo'sh, tabib qiz, keyingi savolimiz odamlarni qanday ketma-ketlikda davolaysiz? Man yaqinda menda yangilik bor. O'zimni do'kon deymizmi, maslahat markazi deya qolaylik. O'zimni maslahat markazimni ochaman. Xudo xolasa bir hafta 10 kunda ochiladi. Instagramda e'lon beramiz ochilish kunini ham. Qabulimga odam qabul qilamiz. Doktorlar bilan birgalikda ustoz tabiblar bor. Davolash ketma-ketligini qo'ymoqchimiz. Har bitta mijozda, masalan, har bitta kasallikda men birinchi ochlik qilib, organizmni tozalab olib, organizmni ichdan tozalab, ikkinchi etap jigarni tozalab, keyin o'sha insonni kasalligini davolaymiz. Insonni jigari toza bo'lsa, u hech qachon kasal bo'lmaydi. Shuni unutmaslik kerak. Bizning jigarimiz sog'lom bo'lsa, biz hech qachon kasal bo'lmaymiz. Bizda ortiqcha vazn ham bo'lmaydi. Mana tasavvur qiling, uyda remont qilasiz, g'isht terasiz, shkaturka qilasiz, alvasir qilasiz, ustidan yana aboy qilasiz, yana nimadir. Ana shunday bizning ichimiz ham yillar davomida shunaqa yig'ilib ketgan. U shlaklarni, u adxotlarni tozalash kerak. Birinchi o'rinda men kimgadir nima uchun bir xil aytadi, masalan, 100% klientimizdan 95% ozadi. Masalan, ozishda ham 5% ozmadim deydi. Uni ichini tozalash kerak, unga ta'sir qilmaydi ijtimo. Birinchi o'rinda ochlik bilan ichlarini o'sha 10 kun davomida ichinglarni tozalab olishimiz kerak. Menda ichinglarni tozalayotgan giyoh ham bor. Yaqinda uni ham tayyorladim. Birinchi 10 kunlikda o'sha giyohni beramiz, uni ichadi. Ichlarini tozalab olgandan keyin jigarni yog'ini eritamiz. Jigarni yog'ini eritganimizdan keyin boshqa любой kasallikni davolay olamiz. O't toshi bo'ladimi, oshqozon bo'ladimi, buyrak muammosi bo'ladimi, hammasini 3-etap o'sha kasallik o'ziga ta'sir qiladigan giyohlar beramiz. Ochlik bilan davolashni ham men etaplarini, ketma-ketliklarini, insonlarni qiynamagan holda tuzib chiqqanman. Uni ham alohida mavzu qilib, albatta mijozlarimga tushuntirib beraman. Va tabib qiz, umuman kasal bo'lmaslik iloji bormi? Bunga retsept bormi? Nima qilsa bo'ladi? Umuman kasal bo'lmaslik uchun sizga tabiiy retseptlarni aytaman. Birinchi o'rinda toza havodan nafas olib turishimiz kerak. Men tabiat qo'yniga chiqib, manzaralarga qarab. Ikkinchi o'rinda sog'lom turmush tarziga amal qilish kerak. Uyqu rejimini birinchi o'ringa qo'yishimiz kerak. Uyqu rejimiga gap kattada, oilada uyqu rejimini yo'lga qo'yishimiz kerak. Keyingisi sog'lom ovqatlanish. Hammamiz sog'lom ovqatlanishga o'tishimiz kerak. Sog'lom ovqatlansa bo'ladi. Hali men bu haqida batafsil videolar chiqaraman. Sog'lom ovqatlanish qanaqa mahsulotlar iste'mol qilishimiz kerak, qaysi mahsulotda oqsil ko'p, qaysi mahsulotda kletchatka. Hozir umumiy qilib aytadigan bo'lsam, ko'proq sabzavotlar, mevalar yeyishimiz kerak. Sutli, masalan, tvorog, sutli mahsulotlar, masalan, kolbasa, sosiskalarni bolalarimizga kamroq berishga harakat qilishimiz kerak. Me'yorda, shirinliklarni me'yorda, shakarlarni, umuman hamma narsani me'yorda iste'mol qilishimiz kerak. Oz-ozdan ovqatlanishimiz kerak. Shunaqa tabobatda giyohlar bor. Masalan, namatak, o'rik, makkajo'xori popugi, romashkalarni, juda ko'p giyohlarni kasal bo'lmagan odam ham kunlik ratsionga qo'shib, farzandlar birga iste'mol qilaversa bo'ladi. U bizlarni yana hamda sog'lomlashishimizga, quvvat olishimizga yordam beradi. Har doim qonimizda quyuq bo'lmasligiga e'tibor berishimiz kerak, suyultirib turish kerak. Masalan, namatak ham ichsak bo'ladi. Masalan, barbaris bor. Masalan, tabiiy sabzi soki, lavlagini soklaridan, olmani soklaridan iste'mol qilsak ham bo'ladi. Qonimiz quyuq bo'lmasa, qonimiz suyuq bo'lsa, organizmda qaynalanish yaxshi bo'lsa, biz hech qachon kasal bo'lmaymiz. Doimiy harakatda bo'lishimiz kerak. Yosh kattalarimiz ham, yoshlar ham doimiy harakatda. U shart emas fitnessga borib faqat sport bilan shug'ullanish. Oddiy uyda ham, masalan, ertalab yosh kattalarimiz bomdoddan keyin salqinda bir ozroq yursa, yengil mashqlarni bajarishsa, mashq harakatlar ham bizning harakatda bo'lishimizni ta'minlab,
biz sog'lom bo'lamiz. Masalan, meni momam 80 ga yaqinlashib qoldilar. Juda sog'lomlar. Ko'z tegmasin, Allohga shukr. Shu faqat tabiiylikni iste'mol qilib kelganlar uchun hozirgacha o'rik sharbatlarini umuman uzmaydilar. Asal, yong'oqlarni iste'mol qiladilar. Bodomlarni iste'mol qiladilar. Mana tabiiy, kuchli mahsulotlar. Shuning uchun hamma ishni o'zlari qiladilar. Даже o'tirib to'g'rida kirlar yuvadilar. Buni siri tabiiylikda va Tabiiylikda juda ko'p piyoda yuradilar. Tabiiylikda harakatlari bor. tushunarli va menda hozir o'zimda bir savol tug'ilib qoldi. Sahar kasalligi bor, to'g'rimi? Albatta. Ikki xil sahar kasalligi bor deb eshitganman. Nasl suruvchi va orttirma, to'g'rimi? Shunaqa. Bu ikkitasi bir xilmi? Buni davolashi qanaqa bo'ladi? Qaysi bir tez davolanadi, qaysi yoki ikkitasi ham bir xilmi? Shu haqda ham. Orttirilgan kasallikni davolash osonroq. Orttirilgan kasallikni davolash osonroq. Chunki nimadan kelib chiqqanini, sababini bilasiz, o'rganasiz. O'sha ildiziga urg'u berib, kelib chiqish sabablarini o'rganib davolaysiz. O'zi nimadan, o'sha ildizidan davolashni boshlasangiz, u tezroq natija beradi. Tug'ma kasalliklarni davolash hamda murakkabroq bo'lib kelgan, to'g'ri yondashilsa, to'g'ri lechina qilinsa, to'g'ri tavsiyalar berilsa va amal qilinsa, uni ham davolasa bo'ladi. Sarnoz opa, insulin off bu sahrga deb chiqaryapsiz ekan. Bu kapsula. Ha, kapsula varianti. Bu haqda gapirib bera olasizmi? Bu sahrni kasallikka giyoh yaratish, meni retseptim, momamdan qolgan retsept, giyoh edi. U juda ko'p sahr kasalliklarini davolagan, даже parhezsiz. U kelib momamdan olib ketishardi, qidirib kelishardi. O'sha giyohni biz ommaga tarqatdik, juda natijalar zo'r bo'ldi. Va keyin o'yladik, demak, sahrdan qancha qiynalayotgan odam bor, ko'plar talab qildi. Ichishga qulay, masalan, biz ishda ishlaymiz, kimdir aktrisaman, kimdir ishim ko'p, kimdir men davlat ishlaman, har doim giyoh icha olmayman degan takliflarni bergani uchun biz o'sha sahrga yana ham o'rganib chiqib, olimlar, professorlar, masalan, har bitta retseptimni, giyohimni tarkibini o'rganib chiqib, birga ishladik. 2,5-3 yilcha bo'lib qoldi buni boshlaganimizga. Endi dokumentlarga, laboratoriya ishlariga, boya retsept yaratishga ancha-muncha vaqt ketdi. Demak, bu ancha yillik mehnat mevasi. Momamning retseptlarini yanada boyitdik. Chetdan keltirilgan giyohlar qo'shdik va biz o'rgandik. Faqat sahrni tushirish emas. Sahr kasalligi oqibatida kelib chiqadigan alomatlar umumiy qilib davolasak-chi dedik. Masalan, ko'z xiralashi, potensial o'sha muammolar erkaklarda, ayollarda, holsizlik, barchasini detalni o'rganib chiqib, bo'g'im og'riqlari hammasini umumiy davolaydigan, shu bilan birga sahrni ham tushirib, doimiy normada ushlab beradigan, qondagi insulinni tushiradigan qilib mukammal qilib yaratdik va o'zi insonlarning talab va taklifiga qarab filtr paketli choy va kapsula ko'rinishida chiqardik. Eng ma'ni ustunlik, mahsulotim ustunlik tomoni sahrda birinchi tip, ikkinchi tip, og'ir tip, shunaqa o'sha 2+3 shunaqa tiplarga bo'lingan bo'ladi-da. Birinchi tipdan keyin ikkinchi tipga ikkinchi tipdan keyin birinchi tipga boshqa mahsulot chiqaradiganlar xatosi ham xuddi shunda. Masalan, ko'plar ta'sir qilmadi, bu dorini ichib ko'rdim, bu dorini ichib ko'rdim deydi. Xato shunda. Har bir tipga alohida mahsulot ishlab chiqarish kerak. Ahvolga qarab. Bunisi nima shunda? Bu filtrli choy. O'sha giyohlarni filtrlab paketchali choy ko'rinishida keltirilgan. Bu bilan birga beriladi bu. Ha, bu kapsula varianti. Tabiiy, tarkibida hech qanaqa ximikat yo'q. Faqat ichishga qulay bo'lish uchun shunaqa ko'rinishda chiqarganmiz. 100 dan ortiq insonga sinadim. Endi o'zimning yaqinlarimda ham 4-5 kishida sahr bor. Tajriba o'tkazgansiz. Ularga oldinroq berib ko'rgandim. Buni ham natijalar zo'r. Bu mahsulotni ham chiqqandan keyin yana bir 100 ta insonga berib sinab ko'rdik, natijalar zo'r. Umuman parhez qilmadik deyotganlar bor. Men spetsialniy parhez qilmasdan ularga mahsulot ichirtirdim. Qani nima bo'ladi natija? 99% natijalar zo'r. Va yana bir savol bor meni o'zimda. Kommentariyaringizni ko'p kuzatib ko'raman. Hozirgi kunda juda ham ko'p ozish haqida sizdan ma'lumotlar so'rashgan, nima qilish kerak, qanaqa dorilar, batlar, shu haqida sizdan juda ham ko'p yozib so'rashar ekan. Shunga o'zingiz nima deysiz? Bu ozish haqida bu ozsa bo'ladimi? Albatta ozish
qiyin ish emas. Tartib kerak. Masalan, men o'zim 25 kilo vес tashlaganman. Nimaga e'tibor berganman? Uyqu rejimiga, o'sha vaqtda uxlashga, sog'lom ovqatlanishga, ratsionimga sog'lom o'sha mahsulotlarni, foydali mahsulotlarni qo'shganman. Tartib qo'yganman va harakat. Masalan, hech bo'lmasa yurganman. Bo'lmasa yurishga imkon bo'lmasa, bitta-ikkita kunida bir ikkita qo'shiq ham o'ynash kerak. Harakat qilish kerak. Harakat, raqs. Ha. Ovqatlanish, masalan, bir kosani kichraytirish kerak. Masalan, bir kosa to'ldirib ovqat yemaganman, kosamni kichraytirganman. Tarelkani masalan, kichkina tarelkaga ovqat yeganman. Garmonlarni normaga tushirib olish kerak. U qiyin emas. Oq unli mahsulotlarni qora unli, ya'ni kepak unli mahsulotlarga almashtirishimiz kerak. Albatta, kepak unda kletchatka ko'p, organizmimiz uchun foydali. Farzandlarimizga ham shunaqa kepak undan bo'lgan mahsulotlarni yedirsak juda foydali bo'lardi. Shu o'rinda men sog'lom ovqatlanish tarafdoriman. Sizga bir yangilik aytib ketmoqchiman. Men shu o'zimni bemorlarim talablariga binoan hunarlarim ko'p deydi-ku. Yaqinda shu foydali kepak unidan bo'lgan non mahsulotlari, xamir mahsulotlarini chiqarish ustidamiz. Hozir tayyorgarlik ko'ryapmiz. Xudo xohlasa 10-15 kunda uni ham yo'lga qo'yamiz. O'zimni bemorlarim uchun sahr bo'ladimi, buyrak qurigan, jigarda muammosi borlar, ozmoqchi bo'lganlar bemalol qiynalmasdan mazza qilib xamirli ovqatlarni, nonlarni yeb ozaverishadi. Tabib qiz, qarang, shunda ozishda har xil dorilar sotib olishadi-ku odamlar. U dorini o'zidan o'zi ichsa u ozimaydi. U birinchi o'rinda ichdan yondash kerak. Ya'ni jigardan deysiz. Jigarda yog'ini biz ozishda birinchi o'rin 10 kunda ichlarimizni tozalab olishimiz kerak. Ikkinchi etap jigarimizni tozalashimiz kerak. Bir xil aytadi, "Men ozmayapman, nima qilsam ham" deydi. Uni jigarning yog'ini eritish kerak. Uni jigarda muammo bor. Jigarda yog'ini eritib olib, ichlarimizni tozalab olamiz, keyin biz ozamiz. Gormonalni stressni ozmayapman, men ozonman, men chiroyliman. Stressni yengib olishimiz kerak. Shunaqa narsalarni qilib olishimiz kerak. Mana eshitdinglar, hech qanaqa bat yoki qanaqadir ozish dorilariga ishonmanglar. Birinchi o'rinda to'g'ri aytayotdilar, chunki jigarimizdan davolash kerak. Bu ichkaridan davolanadigan kasallik. Kasallik emas, ozish. Endi jigar yog' bosishi hammada bor. Shuning uchun birinchi jigar yog'ini tozalab olib, qonimizni, jigarimizni toza qilib olsak, biz o'zi vес tashlaymiz ancha, keyin ozishimiz tezlashadi. Mushak hisobiga emas, yog' hisobiga ozganimiz yaxshiroq. Yog' hisobiga masalan ozamiz va qayta semirmaymiz. Qarang, semizlik kasallikmi yokida tug'ma qanaqadir kasallik emas, boshqa narsami? Yo'q, semizlik kasallik emas, bu o'zimizning qo'limizda. Psixически masalan och qoldim, yeyman deyursiz, yurasiz, ko'p ovqat insonni kasal qiladi. O'sha Ibn Sino bobomiz ham aytgan, hamma aytgan, sog'lom ovqatlanish birinchi o'rinda. Biz hech qachon zavtrikdan voz kechmasligimiz kerak. Birinchi o'rinda bizni zavtrikni qilishimiz kerak. Juda ko'plar ertalab zavtrik qilmay ishga shoshib ketadi. Obedga ko'p ovqat yeydi. Bu juda xato. Albatta ertalabki nonushtani qilish kerak. Nonushtadan voz kechmaslik kerak. Bizning ertalab organizmimiz uyg'onadi, ishlashni boshlaydi, hazm sistemalari, ichaklarimiz ishlashni boshlaydi. Shuning uchun ertalabki nonushtani albatta qilish kerak. U bizdan to'q tutadi. To'q tutgan hisobiga obedgacha nimadir yeb qo'yishimizni, shirinlikka bo'lgan ehtiyojimizni kamaytiradi. Obedda kamroq ovqat yeyishimizga sabab bo'ladi. Obed ovqatda ham salatlarni, sabzavotlarni ko'proq qo'shishimiz kerak. Kechga uxlashdan обязательно 3-4 soat oldin ovqatlanishga e'tibor berishimiz kerak. Kechki ovqatdan keyin uxlashga yotishimiz orasida 3-4 soat bo'lishi kerak. Va so'nggi savollarimizdan ham desam mubolag'a bo'lmaydi. Tabib qiz, bu tabiblik biznesmi yokida hobbimi? Bunga nima deysiz? Bu masalan biznes qilish xohlaganda doktor bo'lsam ham bo'lardi. Operatsiya qilardim, katta pul olardim, konsultatsiyam pul bo'lardi, bitta klinikaga joylashib olib oila olardim. Tabiblik bu meni masalan momalarimni ishini davom ettirish, mendan nasldan naslga avloddan avlodga o'tib keladigan kasb.
va men aytdim sizga, boshimdan ko'p narsalar o'tgan, insonlarga yordam bermoqchiman. Shu tabobatni, tabiatni kuchini xalqqa, elga bildirmoqchiman. Va men nima uchun giyohlarni men ham pulga sotib olaman. Mehnat qilyapmiz. Qanchadan qancha ishchi ishlatyapman. Texnikalar, apparatlar, xarajat, hamma narsa hisobiga endi bepul tarqata olmaysiz. Maqsadim, Xudo xohlasa, tabiiy giyohlar bilan, tabiiy fiziologiylar bilan davolaydigan sanatoriya, klinika ochish. U sanatoriyamga borgan har bitta inson ham ong jihatdan, psixologически, ham jismoniy, ham madaniy hordiq chiqarib, har tomonlama davolanib, o'sha giyohlar, faqat tabiiy giyohlar bilan davolanib, ovqatlanish ratsioni ham sog'lom, tabiiy bo'lishiga juda katta ahamiyat bermoqchiman. Xudo xohlasa niyatim shu, shunga intilyapman va men bitta katta ish qilganman xo'jayinim bilan. Shu xalqqa foydam tegyaptimi bu tomonlama, yana ikkinchi tomonlama bizga qolayotgan hamma xarajatlardan tashqari qolayotgan foydani 30% ni ehsonga ajratamiz. 30% ehson uchun. Ehsonga har doim bu ishni boshlashimizdan oldin ham aytganmiz, oldimizga maqsad qo'yganmiz. U tomonlar ham insonlarga foydamiz tegsin, biza foydamizni Allohga va'da berganmiz. Allohga shukr, xo'jayinim iymonli. Sana ikkinchi sherigilar shunda Alloh bo'ladi. Alloh bo'ladi. Bizning biznes sherimiz Alloh bo'ladi. Xo'jayinim boshda Allohga va'da berganlar, biznesimizda, shu ishimizdagi xo'jayinim boshqa bizneslari ham ko'p. Ular har doim aytganlar. O'zlarining bizneslari. Foydalarni 30% ehsonga ajratib kelganlar. Bu ishimizda ham foydamiz 30% ehsonga ajratilgan. Ko'pini ko'rsatmaymiz. Xudo xohlasa, shu ehson jarayonlarini ham agar qiziq bo'lsa, obunachilarimga, kuzatuvchilarimga uni ham qo'yib borishga harakat qilamiz. Va giyohlar deganingizga bir narsani eshitib qoldim. Tabib qiz giyohlarni o'zi ekar ekan deb eshitdim. Shunaqami? Shunaqa. Samarqandda yo Qashqadaryoda, Kitob, Langar tog'larda. Tog'larda o'zingizlar yetishtirasizlar, shunaqami? O'zimiz yetishtiramiz, o'zimiz terdirtiramiz. Juda ko'p giyohlar, shu tabiiy daraxtlarda o'sayotgan mevalar ham kerak, tabobatda bargi ham kerak, tuti bargilari ham, hamma narsa kerak bizda. Tog'dan terilayotgani ham bor, daraxtdan olinayotgani ham bor. Demak, shu o'tirgan joyimizda ham hozir tog' yonbag'rida o'tiribmiz. Bu yerda ham sizga kerakli bo'lgan, demak, giyohlar topiladi, yo'q emas. Yantoq bor, tog' rayhonlari bor, tog' do'lanalar bor. Tog'dan olib ketadigan giyohlarimiz rosa ko'p. Bu yerga ko'p kelib turasizmi o'zingiz? Ha, ko'p kelaman men tog'lardan. Chiroyli joylar. Endi jamoa bilan ishchi kuchlarini olib, tog'lardan juda ko'p giyoh ektiramiz. Hozir mavsum 1-2 oydan beri boshlangan, yig'ib olish, terib olish. Tog' rayhonlari rosa ko'p. Tog'larga qarasangiz, tog' rayhon, yantoq tomirlari bilan olamiz. Yantoq tomiri juda foydali, juda ko'p kasalliklarga ishlataman. Tog' rayhoni o'sib yotibdi. Vaqtingiz bo'lganda sizni bir tog'ga aylantirib giyohlarni ko'rsataman. Bo'ldi, hozir syomkadan keyin meni aylantirasiz, giyohlar bilan bir tanishtirib chiqasiz. Tanishtiraman, albatta. Va so'nggi savolimiz, demak, tabib qiz faoliyatini to'xtatmaydi. Yo'q. Davom ettiradi. Men o'zimga ishonaman. Maqsadlari ulkan. Ulkan. Dalish shu tabobat sohasiga ketmoqchiman. Qancha bilim olish kerak bo'lsa olaman, izlanaman, harakatdaman. Hozir shu yaqinda yuzlab, minglab insonlarga foydam teggan bo'lsa, ularni davolagan bo'lsam, Xudo xohlasa millionlab, milliardlab insonlarni davolamoqchiman. Menga qo'shni davlatlardan bemorlarim ko'p, har bitta viloyatda ko'p. Xudo xohlasa shu hamma kasallarni davolab, natija bo'lsa, davomiylik bo'ladi. Men faqat natijaga ishlayapman, shunga harakatdaman. Xudo xohlasa aytdim, niyatim klinikalar ochish va o'sha klinikani hammaga qulay bo'lish uchun har bitta viloyatda qilish. Xudo xohlasa. Ibn Sino bobomiz, izdoshimiz, avlodimiz, bizdan juda buyuk ajdodlar, buyuk bobokalonlar chiqqan, biz ularning avlodimiz. Bizdan ham Xudo xohlasa buyuk insonlar chiqadi. Men xursandman, tabiblar ko'payapti. Tabobat yo'qolib ketgan edi. Tabobatga hozir prezidentimiz ham ancha erkinlik berdilar. Rahmat aytaman bu uchun ularga. Xudo xohlasa men ishonaman, tabobat ham xuddi meditsinada rivojlanishiga ishonaman. Xudo xohlasa. Va bir sizni niyatingiz ham bor edi, bir gaplashib qolganimizda aytdingiz.
Imенно shu buyrakmi qanaqadir kasallik Ha, davolagani albatta. uchun prezidentimizdan mukofot olish niyatim bor. Xudo xohlasa shu paytgacha hamma niyatlarimga erishib kelyapman. Xudo xohlasa buni ham albatta erishaman. Xudo xohlasa. Tez fursatlarda shu davolab shaxsan o'sha aytganman, prezidentimiz tabobatga juda katta e'tibor qaratganlar. Shaxsan o'zlaridan shu xalq tabibasi bo'lgani uchunmi, shu xalqni foydam tegani uchun, hech kim davolab bo'lmaydigan kasallikni davolaganim uchun ulardan shu ko'krak nishoni mukofot olishni niyat Niyat qilganman, qilgansiz. orzu qilganman. albatta bunga niyatingizga erishaman. yeting. Inshaalloh. Biz sizga faqat omad tilaymiz. Rahmat, Chiroyli kuzatib turamiz. albatta. Negativlarga chalg'imang. Albatta. O'zingiz aytganingizdek mevali daraxtga doim tosh Albatta. otilgan. Shu o'rinda bir narsani aytib o'tmoqchiman, Lasxon. Bilsangiz seriallarimiz chiqqan, ko'rayotgan bo'lsangiz Ko'raman. shunga ham negativ yozishgan, siz tabibmisiz, aktrisamisiz deb. Ha, men tabibman, hamma masalan. O'zi aktrisa emassiz. Bunaqa Yo'q, umuman men o'qimagansiz aktrisa emasman. hayotda. Men hech qachon o'zi Instagram yurg'izgan qiz ayol emasman. Masalan, Instagramga chiqib mana bunaqa qilib video qo'ygan. Hozir ham masalan istoriyalarim ba'zida masalan mukammal istoriya qo'yishni bilmayman-da. Bilasiz. Instagram tushunmaysiz o'zingiz. Instagram uncha tushunmayman. Shuning uchun bu nima? Insonlar oddiylikda reklamalardan zerikkan. Meni maqsadim tabobatni, tabiiylikni Ommaga chiqarib ko'rsatib. insonlarga boshqacha yo'l bilan, chiroyli yondashuv bilan ularni zeriktirmaydigan qilib, ularga yetkazib berish. Yana ham yaxshiroq tushunib, yaxshiroq ta'sirlanib, ularni ongiga qabul qilish uchun biz shu serial ko'rinishlarda O'zingiz shaxsingizni yoritib, tabobatni tushunarli. Kuchini ko'rsatib bermoqchisiz. Kuchini ko'rsatib, tushuntirib boryapmiz. Bu endi meni yo'nalishim, men yoshman. Bilasiz, yosh tabiblar kam. Men yoshman, men yoshlarcha fikrlayman. Shuning uchun shu yo'lni tanlaganmiz. Masalan, menga ham zarar emas, vaqt ajratib syomkaga o'shalar ishlarim ko'p. Ortiqcha mablag' talab etadi. Charchab qolaman, energiya yetmaydi ba'zida. Umuman ba'zida mazam qochib qoladi. Tushunarli. Lekin shu xalqqa yaxshi ongiga singsin, boshqacha yo'l bilan tabobatni tushuntirib, tanitib boray deb shunaqa yondashganman. Tushunarli. Lekin qo'limdan kelarkan aktrisalik ham. Ko'rdim, sizda bor aktrisalik. Ochilmagan. O'zi nima Demak, qarang, odamlarda ham bu savol paydo bo'lishi bu tabiiy, chunki Albatta. aktrisalik ham qoyillatyapsiz siz. Albatta. O'shaning uchun bu savolni berishgan sizga. Demak, bor ekanda. Talant bor ekan. Reklamachi oladilar, hazil albatta. Sarnoz opa, avvalambor sizga yo'q demasdan suhbatimizda ishtirok etganingiz uchun kattakon rahmat. Sizga ham rahmat. Shu meni shu chaqirib, shunaqa e'tibor bilan suhbatimni olishni, kerakli odamligimdan. Juda ham kerakli insonsiz. Joningiz sog' bo'lsin. Obunachilar uchun bir kichik bir fikringizni aytib o'tasiz kameraga. Obunachilarimga nima deyman? Sog'lom turmushlaringizga amal qilinglar, uyqu rejimini qo'yinglar, har doim sog'lom bo'linglar. Har qanaqa falshivka mahsulotlarga aldanib qolmanglar deyman, chunki bizani sog'lig'imiz bu eng katta boyligimiz. Agar sog' bo'lmasak, milliard topgan pulimiz ham hech nima tatimaydi. Shuning uchun sog'lig'imizga обязательно e'tibor berishimiz kerak. Har bitta narsani, mahsulotni tekshirib olishimiz kerak. E'tiborli bo'linglar, aldanib qolmanglar. Men aytib o'tganman, bizning nomerlarimiz 55 516 58 58. Xudo xohlasa yaqin bir hafta 10 kunda o'zimni shaxsiy maslahat markazimni ochaman. Bemalol viloyatlardan ham, qo'shni davlatlardan ham kelib, shaxsan o'zimdan gaplashib, doktorlarimdan maslahat olib, mahsulotni shaxsan o'z qo'limdan olib ketib, lichinani boshlasanglar bo'ladi. Ana, reklama ham ketdi. Albatta. Bugun studiyamiz mikrofonlar qarshisida Sarvinoz Xayrullayeva xalq tabibasi bo'ldi. Videoni yaqinlaringizga yuborib qo'ying, ular ham ko'rishsin. Menimcha foydali video bo'ldi deb o'ylayman. Sizga kattakon rahmat. Sizga ham rahmat. Ishlaringizga rivoj. Rahmat. Ulkan zafarlar tilaymiz. Rahmat. To'xtab qolmang. Albatta. Yana bir bor kattakon rahmat. Sog' bo'ling. Rahmat, sizlarga ishlarga omad. Charchamanglar, salomat bo'linglar. Sog' bo'ling.